assalomu alaykum azizlar sizlar bilan ustoz abdulloh boboyev bugungi misolimiz olimpiada misoli e, qiyin misol lekin ishlanishi oddiygina Inshaalloh tushunasizlar degan umiddaman Xo'p, misol quyidagicha a plyus b agar a B, C, d sonlari musbat sonlar bo'lsa ya'ni 0 dan katta a plus bus ham ksga teng ekan bir taqsim a bir taqsim b bir taqsim s bir taqsim d larni yig'indisi ham ksga teng ekan bir taqsim bir minus a bir taqsim bir minus b bir taqsim C, inu bir taqsim bir minus d mana shularni yig'indisi ham kga teng ekan shunaqa bo'lsa bizdan X şey ni toping mana bu X ni topishimiz kerak hop buni agar bir biriga tenglab ishlaydigan bo'lsak xuddi haligi xsni o'rnida hayolan son bor degan faraz bilan bitta noma'lumlarni yo'qotib ishlaydigan bo'lsak juda ko'p vaqt ketib qoladi oddiyroq usul taklif qilmoqchiman e'tibor bering a plyus blu s lus d kga teng to'g'rimi mana a plus b d x ga teng a ga b ni b ga c ni c ga d ni qo'shsa x ga teng xuddi shunaqa Yerde, pasta, qatarda, abdi, bir taqsim a ga bir taqsim b ni bir taqsim b ga bir taqsim s ni bir taqsim s ga bir taqsim d ni qo'shsa ham x ga teng ya'ni mana bu yerda pastda ikkinchi qatorda mana bu ani o'rnida nima kelyapti bir taqsim a bni o'rnida bir taqsim b sni o'rnida bir taqsim d dni o'rnida bir taqsim d kelyapti va natija avval nima bo'lgan bo'lsa dni o'rniga 1 taqsim ni qo'yganimizda ham natija o'zgarmayapti demak biz bundoq xulosa qilamiz demak men A ani o'rniga 1 taqsim mani qo'yi oam bo'larkanda yoki B dni o'rniga 1 taqsim ni qo'yib yborsam bo'ladi C sni o'rniga 1 taqsim ni qo'yib yuborsam bo'ladi D dni o'rniga 1 taqsim d ni qo'yib yuborsam bo'ladi chunki qarang natija birinchi mana kasrni mana birinchi qatori bilan ikkinchi qatorni qarang bir taqsim a lari bir taqsim b bir taqsim s bir taqsim dni qo'yganda ham natija o'shanga teng bo'laverdi demak shunaqa deb o'ylasak natijamiz osonroq chiqadi ya'ni anu niga bir taqsim a qo'yib yozib olsam bo'larkanda qaysi biriga qo'yib yozaman endi bu mana bu belgilaganlarimni buni oxirgi tenglikka qo'yib yozaman mana uchinchi tenglikka qo'yib yozaman ani niga bir taqsim a ni qo'yaman bir taqsim a ni qo'ysam bir taqsim bir minus bir taqsim a plus bir taqsim bir bir taqsim b bir taqsim bir minus bir taqsim s bir taqsim bir minus bir, taxım, bir, taxım, minus bir taxım, d man qo'yib indi teng kga buni mahraj berib soddalashtirib olsak bu quyidagicha bo'lib qoladi a taqsim a minus bir plyus b taxım, b minus bir plus s taqsim bir plyus d taqsim d minus bir shu holatga kelib qolyapti ho'p endi bu teng ixga bu ham teng xga hop mana bu bu holatda nima qilamiz endi mana bu a taqsim a minus bir turibdiku sal soddalashtirib olamiz ya'ni ya'ni mana bu a taqsim a minus bir bo'lsa suratga bitta birni suratdan bitta birni ayirib bitta birni qo'shib yuboraman har biridan mana bitta birni ayirib bitta birni qo'shib Mana bitta birni ayirib bitta birni qo'shib yuboraman ana shunda mahrajga alohida alohida qilib bo'lib yuorsam alohida alohida taqsim qilib yuborsam mana e'tibor berting alohida alohida bo'lib yozib olaman a minus birni a minus ga bo'laman 1 bo'ladi mana 1 plus bir taqsim a minus bir 1 plus bir taqsim b minus 1 bir bir plyus bir taqsim s minus bir us bir plus bir taqsim d minus bir ana shu ham endi biz mana bizga qarang azizlar mana bu yerd birlardan qo'shilib to'rt bo'lib qoldi to'rt ana mahrajda bir taqsim a minus bir turibdi har biridan minusni chiqarib olsam bir taqsim bir minus a plyus bir taqsim bir minus b plyus bir taqsim 1 minus s plyus bir taqsim bir minus d bo'lib qoladi mahrajdan nimalarni minus chiqarib yubordim kasr mahrajidan nimaga nimaga unaqa qildim sabab mana bu mahrajga e'tibor bering mana bu mahrajimiz mana yani bu yerda berilgan uchinchi tengligini o'zi bo'lib qoladi yani o'rniga ixsni qo'yib yuboraman maqsadim shu o'rniga ks qo'yborih mahrajni o'rniga mana qavsn ichidagi ifodani o'rniga ekksni qo'yboramiz mana qavs ichi полный mana xga teng ekan ana shunda tenglamamiz quyidagicha bo'lib qoladi to' mana bu ham teng xga edi o'zi tenglamamiz to'rt minus x teng tenglikdi o'ng tarafi o'zi k edi ga bundan javob demak javobimiz k teng ikki bo'lib qolar ekan ikkiga teng bo'lib mana javobimiz ikkib' qoladi azizlar videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa o'zingizni fikrlaringizni bildiring matematikaga qiziqadigan bir tanishlaringiz bo'lsa bizni kanalimizga taklif qiling sizlar bilan ustoz abdulloh uboyev bo'ldi keyingi video darslarimizda ko'rishguncha deb qolaman sog' bo'ling